Hazreti o'tganimizdek Alloh taolo settir bo'lgan zot bandani hech kim bilmaydigan ayblardan ham bekitib yopib qo'yadi. Lekin ta'assuf ayrim hamoqat egalari, espas odamlar, ayrim nodon johil kishilar Alloh uni bekitib qo'ygan aybini o'zi chiqib gapiriyor. Bir paytlar biz deydi ichara deydi. Oo, bir o'tirganim moncha ichara deydi. Endi nima bo'ladi? O'zingni aybingni aytdingmi? Endi qachon seni ko'rsam ichgani esimga kelaveradi da. Odamlar esdan chiqarmaydi. Qachon ko'zingizga ko'rinsa, o'sha gunohni nima qilaverasiz? Alloh yopib qo'ydi, biroq bilmadimi, birodar, o'zingni sharmanda qilmagin. Agar seni aybingni Alloh yopib qo'ygan bo'lsa, sen o'zing ochayotgan bo'lsang, sen gunohkor bo'lyapsan. Mana u qilgan xatoingiz, gunohingiz yoki nuqson kamchiligingizni hech kimga aytishingiz kerak emas. Otangizga ham, onangizga ham, u ustozingizga ham, o'qituvchi, Alloh berkitdimi gapirmang. Assalomu alaykum, hurmatli tomoshabinlar. Videoyimiz tez chiqish uchun videoyimizga like tugmachasini bosing. Albatta, obuna bo'lishni unutmang.